Assalomu alaykum, kunning eng muhim va eng sara sport xabarlari bilan yaqin daqiqalar ichida dastlab. Osiyo Chempionlar Ligasi Paxtakor shahri Xadroni yirik hisobda mag'lub etdi. Shahzoda Qadis jamoasi stadioniga tashrif buyurdi. Kafu Aleksandr Arnold oltin to'pni yutishi mumkin. Shota Arveladze, nima uchun siz faqat bir futbolchi bilan tushlik qilyapsiz? Asep Gvardiola o'yinchilarga Manchester City pulga emas, iqtidorlarga bog'liq klub ekanligini isbotlashimiz kerak. Fazliddin G'oyib Nazarovning navbatdagi jang sanasi ma'lum. Mikel Arteta Manchester Cityning chetlatilishi haqida: "Bu yangilikdan shokka tushib qoldim. Taylor bu yil ikkita chempionlik jangini o'tkazadi, lekin Shohjahon Ergashev bilan emas. Jurgen Klopp Simeoneni juda hurmat qilaman. Bernardo Silva Benfica menga ehtiyoj sezsa jamoaga qaytaman. Rasman Barselonaga bitta transferni amalga oshirish uchun ruxsat berildi." Osiyo Chempionlar Ligasi Paxtakor shahri Xadroni yirik hisobda mag'lub etdi. Osiyo Chempionlar Ligasi 2020 B guruhi 2-chi tur doirasidagi Paxtakor va shahri Xodro o'rtasidagi o'yin yakunlandi. Osiyo Chempionlar Ligasi B guruhi 2-chi tur Paxtakor markaziy stadioni Toshkent Paxtakor shahri Xodro 3-0. Gollar Igor Sergeyev dubl 56-59 daqiqalar, Sherzod Azamov 87 daqiqa. Hakamlar Dian Pereira, Gerara Palitxa, Sanjiha Peremalal, Nivon Robish barchasi Shri-Lankadan. Hakamlar nazoratchisi Toro Kamikava Yaponiya, komissar Jon Huakwan Koreya. Paxtakor tarkibi Eldorbek Suyunov, Hoji Akbaralijonov, Sherzod Azamov, Igor Krimes, Farrux Sayfiyev, Odil Hamrobekov, Sardor Sobirxo'jayev, Dostondek Hamdamov, Dragon Cheran, Jaloliddin Masharipov, Igor Sergeyev. Shahzoda Qadis jamoasi stadioniga tashrif buyurdi. Ispaniya 1-chi ligasi doirasidagi Qadis Malaga o'rtasidagi o'yinni o'zbekistonlik xonanda Shahzoda o'yingohdan kuzatdi. Unga Segunda vakili Qadis klubining 7-chi raqami tushirilgan maxsus liboslar topshirildi. Uchrashuvda Malaga 1-0 hisobida g'alabaga erishdi. Eslatib o'tamiz, Shahzoda La Liganing O'zbekiston va Markaziy Osiyodagi elchisi hisoblanadi. Kafu Aleksandr Arnold oltin to'pni yutishi mumkin. Braziliya terma jamoasi sobiq futbolchisi Kafu Liverpool himoyachisi Trent Aleksandr Arnoldning imkoniyatlarini yuqori baholadi. "O'ylaymanki, Trent jahonning eng yaxshi futbolchilaridan biri hisoblanadi. U menikiga o'xshash sifatlarga ega deb ayta olaman. Trentning imkoniyatlari juda yuqori, u kuchli va mahoratli. Shuningdek, o'yinni oldingi chiziqqa sura oladi. Menimcha, unda brazilcha o'yin instinkti bor. Trentda oltin to'p sohibiga aylanish uchun barcha imkoniyatlar yetarli. Har doim hujumchilar jahonda tengsiz deb topilishga o'rganib qoldik. Bu vaziyatni o'zgartirish vaqti keldi. Odamlar himoyachilar ham hujumkor futbolchilar kabi muhimligini bilish kerak", deydi Kafu Mirror nashriga bergan intervyusida. Shota Arveladze, nima uchun siz faqat bir futbolchi bilan tushlik qilyapsiz? Osiyo Chempionlar Ligasi 2-chi turdan o'rin olgan Paxtakor shahri Xodro uchrashuvidan keyingi matbuot anjumanining 2-chi qismida Shota Arveladze va o'yinning eng yaxshi futbolchisi Igor Sergeyev ishtirok etdi. "Barcha muxlislarni, yigitlarni g'alaba bilan tabriklayman. Yirik hisobda yutdik. Ammo o'yin juda yaxshi bo'lgani yo'q. Ayniqsa 1-chi taymda ko'p yo'qotishlar bo'ldi. Raqibga ko'p ham imkoniyat berdik deb o'ylamayman. Eronliklar pressing qilishdi. Menimcha 2-chi taymda ular charchab qolishdi. Chiroyli gollar urdik. 4-chi golimiz ham toza edi", deydi Shota Arveladze. Bosh murabbiyning fikrlariga qo'shilaman. Eng asosiysi g'alabaga erishdik. Gol o'tkazmadik. Bu ham yaxshi natija. Afsuski 3-chi golimni hisoblashmadi. O'sha vaziyatda ofsayd yo'q ekan. Balki keyingi o'yinda ofsayddan ursam hisoblashar. Bugun ko'plab muxlislar stadionga kelishdi. Ularga rahmat aytaman", deydi o'yinning eng yaxshi futbolchisi Igor Sergeyev. Asep Gvardiola o'yinchilarga Manchester City pulga emas, iqtidorlarga bog'liq klub ekanligini isbotlashimiz kerak. Manchester City bosh murabbiyi Pep Gvardiola chetlatish borasida futbolchilari bilan gaplashib oldi. "Endi Manchester Cityni pulga emas, balki iqtidorlarga bog'liq klubligini barchaga isbotlashimiz kerak", deydi Gvardiola bazadagi futbolchilarga. "Agar UEFA bizni yaxshi ko'rmasa, biz ularga ko'rsatib qo'yamiz", shu kabi so'zlar yangragan shaharliklar suhbatida. Eslatib o'tamiz, oldinroq UEFA Manchester Cityni keyingi 2 mavsum Yevrokuboklarda ishtirok etishidan chetlatgandi. Fazliddin G'oyib Nazarovning navbatdagi jang sanasi ma'lum. Rio Olimpiadasi chempioni professional bokschimiz Fazliddin G'oyib Nazarov navbatdagi jangini qachon o'tkazishi ma'lum bo'ldi. Bu haqda bokschimiz olamsport.com sayti muxbiri bilan suhbatda ma'lum qildi. Unga ko'ra, hamyurtimiz 28 mart kuni Qozog'istonda tashkil etiladigan jang oqshomida ringga ko'tariladi. "Oldimda ikkita variant bor edi, Qozog'istonda va Amerikada. AQShda jang oqshomi Ramazon oyiga to'g'ri kelar ekan, shu sababli 28 mart kuni Qozog'istonda tashkil etiladigan jang oqshomini tanladim. Promotorlar hali ham top rank bilan ishlayapman, oldinda ulkan rejalar bor", deydi Fazliddin G'oyib Nazarov.
Eslatib o'tamiz, Fazliddin G'oyib Nazarov 2019-yilning 16-dekabrda Almata shahrida ukrainalik Vladislav Baranovga qarshi jang qilgani va raqibini 1.5 daqiqa ichida nokautga uchratgandi. Mikel Arteta Manchester City'nin chetlatilishi haqida: bu yangilikdan shokka tushib qoldim. Arsenal bosh murabbiyi Mikel Arteta UEFA'ning Manchester City'ni 2 mavsum Yevro kuboklaridan chetlatilishiga izoh berdi. Eslatib o'tamiz, Arteta 2016-yildan 2019-yilning dekabriga qadar City bosh murabbiyi Josep Guardiolaga yordamchi bo'lgan. Men bu xabardan shokka tushib qoldim. Men Pep va shtabdagi boshqa odamlar bilan gaplashib turaman va albatta Manchester City uchun eng yaxshisini xohlayman. Mening Pepga, futbolchilarga va xodimlarga bo'lgan hurmatimni izohlash qiyin. Ularga eng yaxshisini tilayman. Sababi ular qanchalik mehnat qilishlarini bilaman. Hech kim nima bo'lishini bilmaydi. Boshqa klublarga ham bunday jazolar ko'riladim yoki yo'q. Buni hech kim bilmaydi, deydi Mikel Arteta. Taylor bu yil ikkita chempionlik jangini o'tkazadi, lekin Shohjahon Ergashev bilan emas. Birinchi yarim o'rta vazn toifasida WBA va IBF yo'nalishlari chempioni Josh Taylor 2020-yil uchun rejalari bilan o'rtoqlashdi. Taylor avvaliga may oyida Shotlandiyaning Glasgow shahrida IBF chempionlik kamariga rasmiy da'vogar Apinuna Hongsunga qarshi ringga ko'tariladi. Keyin esa birlashtiruvchi chempionlik jangida WBC va WBO kamarlari sohibi Jose Ramirez bilan to'qnash keladi. Hongsungaga qarshi jangda chempion yangi murabbiy ostida ringga ko'tariladi. Tez orada Josh o'ziga yangi murabbiy tayinlaydi. Agar voqealar rivoji Taylor rejasi bo'yicha amalga oshsa, Shohjahon Ergashev bu yil ham chempionlik jangini qo'lga kiritmaydi. Jurgen Klopp: Simeoneni juda hurmat qilaman. Liverpool bosh murabbiyi Jurgen Klopp Atletico'ning hozirgi holati haqida gapirdi. Ha, Atletico La Liga'da ko'p gol urmayapti, ammo shu bilan birga kam gol o'tkazmoqda. So'nggi haftalarda Atletico'da juda ko'p jarohatlar yuzaga keldi, ammo Marata oldingi o'yinda zaxirada bo'ldi. Diego Costa'ning tiklanayotgani haqida gapirishmoqda. Agar kimdir natija uchun o'ynay olsa, bu men juda ham hurmat qiladigan Simeonening Atletico'sidir. To'g'risini aytsam, bizda yaxshi munosabatlar bor, deydi Jurgen Klopp. Eslatib o'tamiz, Atletico va Liverpool o'rtasidagi Chempionlar Ligasi 1/8 final dastlabki o'yini ertaga, aniqrog'i 19 fevral kuni soat 01:00 da boshlanadi. Bernardo Silva: Benfica menga ehtiyoj sezsa jamoaga qaytaman. Manchester City yarim himoyachisi Bernardo Silva kelajakda Lissabon klubiga qaytishi mumkinligini inkor qilmadi. Men bu gapni bir necha marta takrorlaganman. Benfica'ni tark etayotgan pallamda o'zimni juda ham yomon his qilgandim. Benfica meni o'z safida ko'rishni xohlasa, albatta jamoaga qaytaman. O'ylaymanki, bu voqea qachondir sodir bo'ladi, deydi portugaliyalik futbolchi. Eslatib o'tamiz, Lissabonliklar Bernardo'ni 2014-yilda Monako'ga ijaraga bergan. Mavsum yakunida fransuzlar futbolchining transfer huquqini 15.75 million yevro evaziga xarid qilgandi. Rasman Barselonaga bitta transferni amalga oshirish uchun ruxsat berildi. La Liga tibbiy komissiyasi Barselona foydasiga qaror chiqardi. Shunday qilib, jamoa hujum pozitsiyasida bitta ichki transferni amalga oshirishi mumkin. Kataloniya klubi faqatgina La Ligadagi hujumchini xarid qilish imkoniyatiga ega. Komissiya Dembele tez orada maydonga qayta olmaydi degan xulosaga kelgani sababli shu qarorga kelindi. Barselonada transferni amalga oshirish uchun 15 kun bor. Bizda hozircha shu, qadrli do'stlar, sog' va salomat bo'ling. Kanalimizni kuzatib borishda davom eting. Har doim yangi tayyor bo'lish kerak. Biz ham har qachon nima sport formamizni ushlab yuribmiz. Bizlar tayyor edik. Endi yanada baribir jangga tayyorgarlik, baribir boshqacha tayyorgarlik bo'ladi. Shunga endi masalan bu nima desam bo'ladi? Birinchi marta boks tushmayapmiz. Yosh bo'lamiz. Bu kecha kelmadi, 1 yillik kelmadi. Shunga shuncha yillik tajribani qo'llab-quvvatlab endi ustoz bilan murabbiyimiz bilan birgalikda ishlayapmiz. Shu raqib ham aniq. Raqib ham chabaqay bokschi, yaxshi tajribali bokschi. Shunga o'sha taktikalarni qo'yib nima desam bo'ladi? Siz aytgandek vaqt oz qolgan. Tayyorlanyapmiz, xudo xolasa. Qo'ldan kelgancha tezroq tayyorlanyapmiz, tayyorgarlaymiz. Men hech qaysi jangga yuzaki qaramaganman. Hamma raqibni hurmat qilib, uni ham nima desam bo'ladi, u ham yutaman deb chiqadi. Ham jangchisiz chiqib uradi, ham yutaman deydi. Bosim Amerikadaqangi bo'lmaydi. Nimagaki, baribir o'zimni yurtim, o'z yurtingda devorlar ham yordam beradi deydi, o'z uyingda. Shuni sifatiga ham shunga ishonib ham juda ham bizda o'zimizga bo'lgan ishonch kuchliroq. Tayyorlanyapmiz, to'g'ri, mas'uliyat kuchli bo'ladi. Endi begona yurtda tushmayapmiz, o'zimizni yurtimiz. Har doimgi jangga tayyorlanganda raqibni hurmat qilib chiqamiz. Bu narsa, masalan, bir kishi bilan suhbatlashganimizda oxirgi so'zimiz shu bo'lyapti. Lekin boshda, masalan,
سوز صحبت قصه بگن نه باید یوتوزدیک یوتیشن بناگر رقبلار دی آش یوتیشن یعنی آمریکا دو بله بود یعنی میزبان سپرچن اون دا یوتیشن برکل لبنان یوتیشیرایدم نه یاش را یوتیشیرایدم ریند اونو خونو کوتارده دم هی یوتوزدیک من ارسانه حکم لردن عیب قدره باشه مقالش خطا دو بله من لیکن